Pul deyapsiz aka buni? 3 million 200 ming. 3 million 200 ming. Yeb ichishi zo'r, bir hafta garantiya. Xayri bormi? Bor xayri. Nechi pul qilib berasiz? O'zma-o'zi o'tib beraman. 3 millionga bo'ladimi? Obunachilarga bo'ladi 3 Obunachisiz million. bo'lsa berasiz. Xudo xohlasa nechi pul deyapsiz? Barralardi. Qo'chqorlar 4,5 dan kam bor. So'liqlar So'liqlar 3,5 dan deyapmiz. Qo'chqorlar 4,5, so'liqlar 3,5. Xudo xohlasa Qirg'iziston Bishkek shahridan Qirg'iziston keltirilgan. Bishkekniki. Narxi nechi Bo'g'oz, pul deyapsiz? bo'g'ozlar, xudo xohlasa. Bular ikkinchi, uchinchi qoringa. 7 million 200 ming ikkalasi. Bo'g'oz ikkalasi ham. 17,5 to'ralasi aka. 6,5 kam bor. 6,5 kami bor jupiga. Jupiga. Sog'liqmi qo'chqormi? Bittasi so'liq, bittasi qo'chqor. Bittasi so'liq jup ekan, xudo xohlasa. Jup. Bozorda qo'ylarni qimmat degan aka ukalarimiz uchun xudo xohlasa bugun bozordagi narxlarni yoritib beramiz. Undan oldin videomizga bitta like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Assalomu alaykum Chorvador YouTube kanali obunachilari, bizni kuzatayotgan aka ukalar. Xudo xohlasa bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahidon chorva bozoridagi qo'ylar narxi bir qator obzor qilganmiz. Undan oldin videomizga bitta like bosib, kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Hurmatli obunachilar, katta qo'chqor so'raganlar uchun. Boburjon, ular nechi pul deyapsiz narxini? Bular aka 7 milliondan deyapmiz aka. 7 million ozmas kami bor a? Kami bor. Bozor nechi pul qilyapti? Bozor 6 million, 6,5 shunaqa qilyapti. Holatiga qarab a? Holatiga qarab. Xudo xohlasa yeb ichish garantiyasi bor. Yoshlari qanaqa yoshlari? Yoshlari 12 oylik atrofida aka. 12 oylik atrofida. Xudo xohlasa nomerlar aytib yuboring. Nomerlar 93li 93li 617 57 57. 617 57 57 bemalol nomerlarga aloqaga chiqishlari mumkin akalar. Haydab. Hurmatli obunachilar, mana yana qo'chqor so'raganlar uchun aka nechi pul deyapsizlar narxini? Bularni optimga 5 million 300 mingdan deyapmiz. 5 million 300 ming. Bozor nechi pul qilyapti? Bozor 5 dan chicha kamroq qilyapti. 5 ga oz-moz o'tib berishadi, a? Xudo xohlasa bu katta qo'chqor Allohdan narxi. Ha, buni katta qo'chqor. Buni ham bir ko'rsatib qo'yaylik. Ana, Qo'chqorda ham 100 kilo ustidagi qo'chqor aka ekan. Tishi nechta tishi buni aka? bu 8 ta tishi mana. 8 ta tishi bor akalar. Endi chiqar 8-chisini. Xudo xohlasa narxi nechi pul buni o'zi? O'ziga 8 million deyapmiz, kami 8 bor. million kami bor, xudo xohlasa. Ha. Bularning oxiri qancha aka taqalishi? Oxiri- Sotilishi Bo'lishi 5 milliondan beraveramiz optim olganga. 5 million. Donalabga Donalabga kelishamiz. 100 ming, kelishadigan 200 ming holati bor, plyusi xudo bor. xohlasa. Plyusi Nomerlar minusi bor. aytib yuboring. 91lik 91 li 185 185 96 96 97. 96 97 bemalol aloqaga chiqaverasiz obunachilar. Chiqarasizlar. Hurmatli obunachilar, juni kaltasini so'raganlar uchun Abdumannomiz akamiz o'zlaridan akalar. Abdumandan nechi pul deyapsiz bularni? Bular 5,5 dan deyapmiz. 5 million 500 kam bor a? Ha. Bozor qancha qilyapti? Bozor hali qilyapti 5 million, 5 million 100 qilyapti. Holatiga qarab. Holatiga qarab kelishyapmiz. Xudo xohlasa yosh oyligi qanaqa? 10 oylik, 11 oylik atrofida bu. 10 oylik, 11 oylik atrofida. Nomerlar aytib yuboring. 91li 91 li 343 343 88 99. 88 99. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar akalar. Voy, nechi pul deyapsiz? 43,5. Qaysini, bunimi? Yo'q, 43,5 ga. Mana shumi? Qaysi biri? 4 million 300 ming so'mga barakasi bo'pti akalar. Hurmatli obunachilar, arxardan so'raganlarga urushtiraman degan obunachilar uchun ham. Xudo xohlasa narxi nechi pul aka bo'ladi endi? Aka 5 million kami bor. 5 million kami. Shohli ham ketaveradi ichida. Ketadi ichida. Shohlisi ham ketaverar ekan. Kami bozor qancha qilyapti aka buni? Bozor aka 4,5 shunaqa qilyapti. 4,5 atrofida savdo Ha, qilishyapti. 4,5 gacha Xudo xohlasa. Obunachilar haqiqiy o'sha yeyman degan paytda keladigan u qo'chqorlar aka. Ha, tobiga Xudo keldi xohlasa. rosa aka. Yemini yeb turgan aka ozmoz. Ha, ozmoz. Nomerlar aytib yuboring aka. 94lik 94 li 056 056 00 41. 0041. Bemalol pastdagi nomerlarga aloqa chiqarasizlar akalar. Voy, nechi pul deyapsiz aka? Nechi pulda? 5 million 750 ta optim ha, hammasi. Nechi pul dedilar buni? 57,5 dan optim ketdi. Hammasi ya? Hammasi E, barakasini bersa aka, zo'r narx bo'pti. Nechi pul dedilar buni? 7 dan deyapti. 7 dan dedilar. 5 million 750 dan sotildi. Tagi serap. Nomerlar aytib yuboring aka. 97lik 97 li 216 216 216 47 47. 47 47. Tagi bor aka, xudo xohlasa. Tagi seroq. Yashang aka, rahmat. Bu necha pul savdo bo'lyapti? 51 dan. 5 million 100 dan. O'pdimmi, donami? Asha kelasi, ha? Mana obunachilar 5 million 100 ming so'mdan savdosi bo'layotgan mana shu qo'chqorlar. Hurmatli obunachilar, katta qo'chqor so'raganlar. Necha pul deyapsizlar jiyan buni? Bunimi? 7,5 dan deyapmiz. 7,5 million kami bor, ha? Bozor necha pul qilyapti? Bozor 5,5, 6. 5,5 6 holatiga qarab. Ha, holatiga qarab qilinyapti. Nomerlar aytib yuborasizmi? Nomer bormi? Ha, bor. Otanikini berasizmi? Yo'q, nomer bor. Bo'ldi. Ayting. 90li. 90li 794 794 44 94. 44 94. 94. Bemalol aloqa chiqarasiz akalar. Yosh savdogarlardan akalar. Hurmatli obunachilar, juni kalta 40 jundan so'ragan aka ukalarimiz uchun. Doniyor aka, necha pul deyapsiz bularni? Ular 48 dan deyapti. 4 million 800 ming kami bor. Kami bor, ha. Bozor qancha qilyapti? 43 44 qilishyapti. 43 44 qilishyapti. Xudo xolasa obunachilarimiz chiqsa ozmoz xayrni qilib berasizmi? 48 dan astoydil o'tib beramiz. Ozmoz xayrni qilib berasiz. 4,5 dan ham ketaveradi ichida. Ichida tanlab beramiz, ha. Tanlab berilaveradi, xudo xolasa. Badani ham yaxshi, badani ham ushlab ko'rinadi, semiz badani ham. Mana obunachilar, badani ham yaxshisidan. Kalta junidan akalar. Xudo xolasa nomerlar aytib yuboring. 93lik 93li 427 427 0999. 0999. Bemalol pastda nimalar aloqa chiqarasizlar akalar. Dastavkasini qilib beramiz. Dastavkasi ham bor, xudo xolasa. Toshkentgacha. Tagi bormi? Tagi serob. Tagi serip ekan akalar. Obunachilar, barra so'ragan obunachilarimiz uchun. Necha pul deyapsiz aka bularni? Barra cho'g'ini bir joyga olishsa aka, Aha. 3 million 800 mingdan xayrisi bor. 3 million 800 ming xayri bor, ha? Kami 3,5 ga ham beraverasiz. Telefon qilsa aka yetishamiz. Qanaqa bu haligi qo'chqormi, sog'liqmi? Qo'chqor, qo'chqor. Hammasi qo'chqor, ha? Xudo Bisar xohlasa. skila. Mana obunachilar o'sha jingilashun deyishadimi? Yo bu simjun. Simjunida hali haqiqiy qo'l so'raganlar akalar. Nomerlar aytib yuboring aka. 93lik 93li 515 515 61 81. 61 81. Bemalol aloqa chiqaradi. Tagi bormi? Tagi serob. Tagi bor ekan akalar. Hurmat olyapsanmi? Mana bitta o'zida. Hurmatli obunachilar, mana arzon sog'liq so'ragan aka ukalarimiz uchun. Necha pul deyapsiz aka buni? 3 million 200 ming. 3 million 200 ming. Yeb ichish zo'r, bir hafta garantiya. Xayri bormi? Bor xayri. Necha pul qilib berasiz? O'zim-o'zi o'tib beraman. 3 millionga bo'ladimi? Obunachilarga bo'ladi 3 Obunachisiz million. bo'lsa berasiz. Xudo xolasa obunachilar barra qo'zi narxida, barra qo'zi narxida xudo xolasa qisir sog'lig'imiz akalar. Yoshi Bir hafta qanaqa buni? garantiya. 8 ta tishi. 8 kishidan so'ragan aka ukalarimiz uchun. Nomerni aytib yuboring. 88li 88li 353 353 0050. 0050. Tagi bormi aka? Bor. Tagi o'rni bor ekan akalar. Xudo xolasa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu barra qo'zi so'raganlar uchun. Xudo xolasa aka necha pul deyapsiz barralarni? Qo'chqorlar 4,5 dan kam bor. Sog'liqlar Sog'liqlar-chi? 3,5 dan deyapmiz. Qo'chqorlar 4,5, so'liqlar 3,5. Xudo Ulgurchida xolasa savdo bo'lyapti. Ulgurchi hozir. savdo, xudo xolasa. 32 million bo'lyapti 11 tasi. Oyligi qancha buni oyligi? Oyligi 2 oy atrofida. 2 2 oylik oydan atrofida. o'tgan, kam 2 oy. Tagi bormi? Tagi bor, ha. Xudo xolasa nomerlar aytib yuboring. Nomeri 93li 93li 406 99 33. 406 99 33. 99 33. Bemalol aloqaga chiqarasizlar akalar. Qirg'izistonni bo'g'a so'liqlaridan so'raganlar uchun Rustam akamni o'zlaridan xudo xolasa narx-navosini so'rab bilib beramiz akalar. Xudo xolasa Rustam aka, tuzimsiz aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, junimiz? Sog'lik yaxshimi jiyan? Xudo xolasa qaydiki aka bu? Qirg'iziston Bishkek shahridan Qirg'iziston keltirilgan. Bishkekniki. Narxi necha pul deyapsiz? Bo'g'ozlar, xudo xolasa. Bular ikkinchi, uchinchi qoringa. Ha, narxi bo'g'ozi? Narxi arzon. Shuni optimga bir joyga shuni 6 million so'mdan kami bor. xayri 6 bor. million so'm kami bor. Kami xayri bor. Ha. Ha, dastavkasi ham bor aka. Dastavkasini ham qilib beraveramiz. Tekka olaman deganchilarchi? Optim narxini tanlab olsa bizdan o'zgarmaydi-yu. Ilisi yo'q, optim narxini tanlab olsa. 6 million Optim so'mdan narxini tanlab tanlab olsa. Agar olsa. 6 optim million so'mdan tanlab olishadi. Bu yerda soni 15 dona, davomi ochiq. Tagi bor, ha? Tagi bor, qo'chqorlar udorlari bor. Liniyalardan. Yashang aka. Endi So'raganlarga. aytmoqchi bo'lganim, qo'chqor bor deyapsiz. Shunaqasini olib turib qo'chqor qo'shib olishadi. Bemalol. Buni ham narxini hal qilaveramiz. Voy, Kelishtirib. hech kimni norozi Bitta olaman qilinmaydi. deganlar. Hech kim norozi qilinmaydi. Kelishadi, shuni qo'ng'iroq qilishadi, xoh sovliq, xoh qo'chqor so'rasin, yo'lda qilib beriladi. Bo'ldi aka, yashang rahmat. Nomerlar aytib yuboring. 93 206 56 57. Ha, pastdagi nomerlar 24 ga aloqa 7 qo'ng'iroq qilaverasizlar obunachilar. Yashang aka, rahmat. Yo'q, agar beraman desangiz, aka bering-da, men hali dangal gap. Lekin men sizga umid bilan chiqaman ekan, to'riga yaxshi qo'yib kelyapti deb. Necha pul deyapsiz aka? Bo'ladi. Bu 7,5 million savdo bo'lyapti. Egizakchi? Ha. Bering aka, ma'qul kelsa bering. Bering. Mo'ljallangan 8 da 500 ming. O'zim 8 millionga olganman, Bular narxi nechi pul unda? Buni 4 million 200 ming qilyapti, buni 5,5 million qilyapti. Bolasi bormi? Yo'q, bolasidan tashqari. Ha. O'zi ha? Nomerni aytib yuboring. 97 li 503 503 35 58. 35 58. Tagi bormi aka? Bo'g'ozmi, so'liqmi, qisirmi? Yashang aka. Aloqa ko'rasizlar akalar. Hurmatli obunachilar, sotilgan joyidan akalar. Nechi pul bo'ldi aka? 72. 7 million 200 ming ikkalasi. Bo'g'oz ikkalasi ham. Obunachilar narxini like bosib qo'ysa narxiga. 7 million 200 ming so'm. Nechi pul bo'ldi? Oyoq ezib ketdi-yu. Alloh barakasini. Ham bor. Sotildimi? 17,5 to'ralasi aka. Nechi pul bo'ldi? Nechi pul? Nechi pul deyapsiz endi? 8 million kam bor a? Bu egzaga tagi bormi yo'qmi? Yo'q, tagi o'rni bormi? Nechi pul qilib berasiz? 7 bo'lsa beraveraman. 7 ga. 7 millionga bo'lsa berib yuborasiz, egzagini, ha, xudo xolasa. Nomerni aytib yuboring tog'a. Yo'q, mash xolos u nomerni aytib o'zini aloqa qilavering. O'zini olaveradi, xudo xolasa. 7 million kam narxini o'zini bir obunachilar ko'rib olasizlar. Bo'g'ozda tog'a? Bo'g'oz. Bo'g'ozdan so'ragan obunachilar uchun. Nechi pul deyapsiz tog'a bularni? 12 milliondan deyapmiz. 12 million Xayri oz bor. kami bor aka. Xayri bor. Xudo xolasa. Bishkek Bozor nechi pul qilyapti? bozor 9,5 dan hammasini qilyapti. 9,5 dan optimga so'rashyapti ekan akalar. Xudo xolasa hammasi bo'g'oz toza Qirg'izistonnikidan zot qilib olaman degan aka ukalarimiz uchun bemalol tavsiya qilamiz akalar buni. Tog'a nomerni aytib yuboring. 97lik 97 li 250 250 96 69. 96 69 Dastavkalar bor. Dastavkasi ham ichida bo'ladi, Alloh xolasa. Xudo xohlasa. Tagi o'rni bor aka akalar. Ha, tagi bor. Qo'ylar qaydiki? Bishkek, Bishkekka. Manzil qayda sizniki? Chus. Chustdan akalar. Bola egiz so'ragan aka ukalarimiz uchun. Bolasi qanaqa aka buni? Ikkovi ham sog'liq aka, Ikkalasi ham so'liq. Nechi pul deyapsiz endi narxini? 13 million kami bor deyapmiz 13 million aka. kami bor akalar. Xudo xolasa. Bozor nechi pul qildi? Bozor aka 10 million 500 ming so'm savdo qilyapti. Savdo qilyapti akalar, xudo xolasa. Yosh Tagi bormi? yosh. Tagi bormi? Tagi bor aka. Bor aka. Nomerni aytib yuboring. 88 li 88 li 686 686 80 70. 80 70 aloqaga chiqib ko'rasiz akalar. Qaydiki bu? Aka Qotag'on saroyida. Qo'y Saroydan aka akalar, xudo xolasa. Egizak ikkinchisi mana, xudo xolasa. Bu narxi nechi pul deyapsiz aka? 10 deyapmiz aka. 10 million kami bor. Bolasi qanaqa? Bolasi qo'chqor sog'liq. Bitta qo'chqor, bitta sovliq. Bitta qo'chqor, bitta sog'liq. Zot qilib olaman degan aka ukalarimiz uchun xudo xolasa. Bozor nechi pul qilyapti aka buni? Bozor 9 million so'rashyapti aka. 9 million so'rashyapti. Xudo xolasa. Tagi o'rni bor a? Tagi bor. Tagi bor ekan. Nomerni aytib yuboring. 97lik. 97 li 6 271 271 57 71. 57 71 aloqaga chiqib ko'rasizlar akalar, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, barra so'ragan obunachilarimiz uchun xudo xolasa. Nechi pul deyapsiz aka bularni? 6,5 kam bor. 6,5 kami bor. Jupiga. Jupiga. Sovliqmi qo'chqormi? Bittasi sog'liq, bittasi qo'chqor. Bittasi sovliq, jup ekan, xudo xolasa. Jup. Bozor nechi pul qilyapti? Bulardan serob tagi juda ko'p, xudo xohlasa. Tagi bor ekan, bozor nechi pul qildi? Bozor 5 qilishyapti. Ikkalasiga. Ha. Xudo xolasa, tagi bor ekan akalar, nomerni aytib yuboring. Nomerlarimiz 95 kodi bo'ladi. 95 li bilan 780 23 22. 780 23 22 aloqaga chiqib ko'rasizlar akalar. Manzil qayda? Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'i. Tepaqo'rg'onnikidan aka. Xudo xolasa. Bular tugab qoladigan emas, soni juda ko'p. Tagi bor. Obunachilar sovliqdan so'ragan obunachilarimiz uchun xudo xolasa. Aka nechi pul deyapsiz buni? Aka bular 3,5 milliondan kam bor 3 million 500 ming kami bor. Kami bor. Ozmoz xayrni qilib berasiz. Nechi pul bozor nechi pul qilyapti? 3 milliondan qilishyapti. 3 ga berasizmi obunachilarga? 32 dan qilib beramiz agar hamma ham bir joyga 3 million 200 dan optimga. Dastavkalari Dastavkasi ham ichi bor. Tagi bormi? Tagi serob aka. Nomerni aytib yuboring. 77lik 77 li 715 715 18 08. 18 08 aloqaga chiqib ko'rasiz akalar. Manzil qayda? Namangan. Namangan Tepaqo'rg'ondan aka akalar. Chiqar sog'liqni chiqaramiz. Hurmatli obunachilar, sovliq, qo'chqor hammasidan bor aka akalar, xudo xolasa. Nechi pul deyapsiz aka bularni? Mana 12 qo'chqor sog'liq. Aha. Nechi pul bular? Narx Alohida 5,5 deyapti, alohida 4,5. Jupini Bu sovliq, bu qo'chqor a? Yo'q, bu qo'chqor, bu sovliq. Bo'g'oz bo'g'oz emas a? Kechki qo'chqor. Kechki a? Qo'chqorga qo'shilgan. Ha, mana qulog'i. Qulog'i ham haqiqiy Qirg'izistonmi? Ha, Qirg'iziston ikkovi ham. Qirg'izistonnikidan so'ragan obunachilarimiz uchun. Ikkovini oladigan odam bo'lsa 9 million 200 mingga beraman. Ikkalasini 9 ga berib yubormaysizmi? 9 bozor 9 masi jichag'i bag'da bo'lyapti, lekin internetda bo'lsa o'sha 9 million 200 mingga beraman. Nomerlar aytib yuboring aka. O'zi bozorda hozir 5 million 500 u 4,5, 9 million 700 narx aytyapti. Aha. 9 million 200 9 ga million beraman. 200, 500 ming ayriga. Ha, Nomerlar aytib yuboring aka. 95 lik. 95 li 076 076 03 05. 03 05 akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana Bular bu nechi pul? qo'yim tug'oy deb turibdi mana. Bo'g'ozdan a bular? Bular nechi pul? Bunisi 7 million. Aha, Bozor narigisi. 6,5 qilyapti. Nargisi 4 million, kechki tish 8 ta, buni keyin 6-siga chiqaryapti. 6-siga chiqayapti. U dalaniki u. Dalaniki qo'chqor qo'shilgan aniq. Qo'chqor qo'shildi. Aniq, xudo xohlasa. O'zim obunachilar. qo'shdim, katta qo'chqor qo'shdim, 4 tish qo'chqor qo'shdim. Bozor nechi pul qildi ikkalasini? Bonosini so'rayapti. Uni so'ragan yo'q hech kim hali. Bonosini so'rayapti 6,5. Aha, shu nomerga aloqa chiqishaveradi. Ha, shu nomerga telefon qilishaveradi. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Kattalarini so'rashsa, kattalari ham. Tagi o'rni bor akalar, Ha, xudo Serob xohlasa. bundan. Prosta baqa seralarni olib chiqdi.